ko'pchiligingiz karib dengizi filmini tomosha qilgansiz va u joy sirlar va sehrjobiga to'la ekanini yaxshi bilasiz bugun sizlar bilan karib dengizining qoq markaziga yo'l olamiz va juda sirli suv osti haydallari muzeyiga bu loyihaning tarixi ikki ming sakkizinchi yilda san'atkorlar roberto jeas avraham jeyson dekayris taylor shuningdek milliy dengiz parki direktori haynegansale kae tomonidan amalga oshirilgan va ular maxsus dengiz sementidan yasalgan yuzlab haykallarni dengiz tubiga tushirishgan va men ushbu dengiz suv osti muzeyi haqida keng ko'lamli video tayyorlamoqcdaman va bu videoni kanalimizda tez kunda tomosha qilishingiz mumkin kanaldan uzoqlashmang obuna bo'ling بز <applause> نفوز <applause> <applause>